Selamünaleyküm dostlar. Bugün nöbetteki dersimiz HTML 6. ders. Bugün dersimiz table hakkında bo'ladi. Table tagi. Bugün nimalar o'rganamiz? Ko'rib chiqsak, bugün table tagining tr, td, th, cal padding, cal spacing, allegen, v allegen, image tagining h spec, v spec va allegen taglarini ko'rib chiqamiz. Demek boshladik. Oldin har doimgidek vazifalar bugun ko'proq, bir qancha uchta vazifamiz bor. Ularni ham Telegram guruhimizga o'tib ko'rishingiz mumkin. Demak, boshladik. Avvaldan tayyorlab qo'yganman. Vaqt ketmaslik uchun albatta. Demak, birinchi o'rinda image tagining hspec va vspec tagidan ko'rib chiqsak, attributlarni ko'rib chiqsak o'zi. Albatta H3 yozib olamiz. Chiya free content group deymiz. Keyin paragrafga borim yozamiz. Tak. Mana bizlarimiz tayyor. Endi keyin bitta image qo'yamiz. Tagdan imagega o'sha o'tgan darslarda ko'rganimizdek image tag orqali qo'yiladi. Source manzil olib kelamiz bu yerga. Image ichidagi qanaqa imagelarimiz bor? rasm.web rasm.web png degan rasmimiz bor ekan. Save qilamiz. Browser bilan ochamiz. Ne oldu bizde? Mana. Demek hamas kitme kitleri çok. Şimdi biz şurada mana send set do'dan keyin rasm koymak istiyorum. Qana koyalım. Onu koyalımız. Mana bu rasmda olamız. Şimdi send do'ga o'tamiz. Set do'dan keyin şuna tashlaymiz şuraya. Save qilamiz. Browser'da yangilaymiz. Mana. Bizga shunaqa ko'rinishda bo'ldi. Endi biz bunu tartiblashimiz kerak. Tepadan pastdan joy ajratishimiz kerak. Buni qanday qilamiz? Birinchi o'rinda rasmda chapga ko'chirib qo'yamiz va rasmni kichaytiramiz. Bu uchun rasmga viz beramiz. Necha? 50 piksel. Keyin allegen degan xossasi bor buni. Allegen. Bunga left beramiz. Saqlaymiz. Ko'ramiz. Mən bizə şunaq görünüşdə oldu. Tak, bunu sal ortaraqdan qoyuşumuz kerak ekan. Mən şu yerlərdən baxıram. Sayf qılamız. Mən indi bizə bunu ətrafına yer qaldıraq və rəsmi sal kattatıraq, gözə kiçikən olub getdi. 150 olsun. Sayf. Endi biz ikkita mana shu rasmning tepasi va pastidan joy qoldirmoqchimiz. Qanday qilamiz buni? Xo'sh, ko'ramiz buni. Tepasi va pastidan joy ajratish uchun uning hash respect degan joy atributi bor albatta. Respect qancha joy ajratamiz? Yozishimiz kerak bu yerga. Masalan 20 piksel deyelim. Save qilamiz. Saqlaymiz. Mana bizga tepadan ajratib berdi shuncha joy. Pastdan ajralmadi aka bu degan savol bo'lishi mumkin. Hozir nimaga ajralmadi? Ko'rib chiqamiz buni. Chunki mana tekstlarimiz biz yetmayapti. Ya'ni rasmni qoplab olishga yetmayapti. Endi save qilaylik. Mana pastdan tepadan bizga joy ajratib berdi bu. Endi bizga endi masalan bu ikkita yonboshdan kerak bo'lib qoldi. Nima qilamiz? O'sha payt endi buni yana bitta attribut bor, bu hash spec, h spec, ya'ni bunga 20 yozaylik. Save qilamiz.
Mana endi ko'rsak, buni ikki tarafidan ham tepa pastdan ajratib berdi. Mana shunaqa qilib joylashtirish mumkin. Agar bizga rasm o'ng tarafda kerak bo'lsa, nima qilamiz? Bunda o'sha allegiant tagining right hossasini qo'llaymiz. Right saqlaymiz. Endi o'ngga o'tib qoldi. Endi o'rtaga qo'ymoqchi bo'lsak, o'sha ingliz so'zlar bu center. Center deydi. Hossadan foydalanamiz. Mana o'rtaga bunni yabishni qolig'ini ko'proq ko'rinishda buni ishlatmagan ma'qul. O'sha leftda turgani yaxshi bizga. Endi biz keyingi tagimizga o'tamiz. Table. Table nima? Desak, table jadval. Table ochib, buni ikkita qismdan iborat. Xuddi HTML head va body qismiga iborat bo'lgandek, table ham head va body qismiga ega. Birinchi head degan tagini ochamiz. Bu yerga jadvalning sarlavhasini yozish uchun ishlatiladi. Keyin bu esa yana bitta bor, bir t body. Bu esa tana, ya'ni pastay qo'shimcha amallar o'sha yerda bajariladigan joy hisoblanadi. TR. TR nima? TR bizga qator yaratadi. Bitta qator yaratadi. Endi bu yerga t agar sarlavhani th tagida olishimiz kerak. Mana. Kommentariy qoldiring shu yerda. Th table sarlavhasi. Bunaqa bo'ladi. Sarlavhasi. Th bu ketibdi. Th edi. Mana endi bu yerga yozamiz. Masalan, bu yerda raqam bo'lsin. Mana raqam belgisi. Shunaqa belgi bo'lsin. Keyin THdan bizga Ctrl D qilib ko'paytirib olamiz. Ctrl Shift D bilan ko'paytirib olamiz buni. Buramiz. Yana belgilaymiz. Shift D. Mana uchta oldik. Birinchisida name bo'lsin. Names. Name. Last name. Keyin phone number bo'lsin. Mana shunaqa bo'ldi. Keyin buni bittasi natijani ko'raylik. Saqlaymiz. Mana bizga shunaqa ko'rinishda sarlavha yaratib berdi. Endi bizga tagidan qo'shimcha ma'lumotlarni to'ldirishimiz kerak. Endi bu uchun t body qismiga o'tamiz. Body qismiga o'tib, bu yerga yana bitta t ochamiz. Biz qator yaratishimiz kerak, to'g'ri? Endi TD bilan ma'lumot beramiz. TD. Mana shunaqa. TH emas, TH faqat sarlavha. TD oddiy ma'lumot kirish uchun TD dan foydalanamiz. Endi bu yerga nomerga 1 ni qo'yaylik. Nomer 1 dan boshlanadi. 0 dan qo'yaylik shuni. Dasturlashda sanash 0 dan boshlanadi. Endi buni ham ko'paytirib olamiz. Copy qilib, Ctrl Shift D, Ctrl Shift D, Ctrl Shift D. Tepada sarlavha 4 ta, demak bundan 4 ta ma'lumot kiritishimiz kerak. Name'ga. Tak, dunyoga nima yozsak bo'lar ekan? Java. Java bo'lsin. Last name'ga dunyo bo'lsin. Keyin phone number'ga plus shunaqa bo'lsa, save qilamiz. Endi saqlaymiz. Mana bizga birinchi jadvalimiz yaratib berdi. Qanday ketma-ketlik bo'lsa, shu ketma-ketlik yaratib berdi. Endi bu jadvalga o'xshamayaptiki, oddiy list bu turibdi jadvalda borderlari, ya'ni chiziqlar bo'ladi degan savol bo'lishi mumkin. Buni qanday qo'yamiz desa, buni
table tagiga table tag border deymiz. Border degan attribute bor. Borderga necha piksel bo'lishini olishimiz kerak. Ya'ni 2 piksel bo'lsin bizga saqlaymiz. Mana bizga 2 pikselda bo'lgan border saqlab berdi. Bu yerda TR'ni ko'paytiraylik. Aytdik. Saqladik. Mana shunaqa jadval bo'ldi. Bizga jadval kichkina bo'lib qoldi. Endi buni to'liq ekran egallasin deylik. Buning uchun nima qilamiz? Buni ham CSS stiliga o'xshagan viz attributi bor. Viz beramiz. Mana 100% egallasin jadval deyapman. Endi saqlaymiz. Mana bizga to'liq jadval 100% hajmini egalladi. Endi bizga mana bu odatda bunaqa egallar bu 100 ko'p ekan. 60 qilaylik. Buni parallel ochib olaylik. Ishimiz oson bo'lgan albatta. Mana shunaqa ko'rinishda. Buni yopib qo'yaylik. Mana. Endi bu xonas joydagi 60% bo'ldi. Endi bizda name uzun bo'lishi mumkin-da. O'shaning uchun buni vesini ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun mansa buning uchun name deb t ichiga vis beramiz. Visga necha? 2 piksel beraylik. Save. Namas, yangilaymiz. Mana bizga name tagiga uzr, hata ketdi. Yaxshi. Mana bizdan number deb o'zgartirib uzr. Numberda visini 200 beribmiz. Buni xato bo'ldi albatta. Buni o'chiramiz. Name ga berishimiz kerak edi. Endi saqlaymiz. Mana bizda name da 200 piksel qilib cho'zib berdi. Ya'ni visini oshirib berdi. Mana shuna qilib qolganlarga ham o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin bemal. Endi nima ko'rsak? Biz jadvalimiz juda masalan padding berishimiz kerak. Padding bilasizlar, ichki chegara. Endi tepasidan pastdan joy ajratish ikki tomon boshdan. Buni qanday beramiz? Kattaroq bo'lsin, ya'ni jadval demoqchi bo'lsak, buni xossasi bor. Katta trek bo'lmagan ekan. Kel padding degan xossa bor. Necha piksel berasizlar? 15 beraylik. Saqlaymiz. Mana bizga katta ko'rinishda jadval yaratib berdi. Endi shunaqa qilib ichki chegara ajratishingiz mumkin. Endi mana bu orasi mana ikkita jadval, last name, phone number, ikkita th orasidagi masofa bor kichkiniga. O'shani oshirishimiz mumkin, ya'ni kattaroq qilishimiz mumkin. Buni qanday qilamiz? Buni kel spacing deyman. Spacing 15 bo'lsin bu ham. Save qilamiz. Mana bizda orasida masofani ajratib berdi. Endi umuman masofa kerak emas desak, buni albatta 0 qilib qo'yishimiz kerak. Bizga kerak emas bu. Mana oddiy jadvalimiz hosil bo'ldi. Endi buni har birtasiga style berishimiz mumkin. Background color. Background color qanaqa bersak black desamiz. Black buni ko'chirib hammasiga beramiz. Teychiqarmi mana saqladik. Endi colorga keyin color deyin hosil berishimiz kerak. White oq bo'lsin. Buni ham hammasiga berishimiz kerak. Saqladik. Mana bizga shunaqa ko'rinishda chiroyli jadval yaratildi.
Endi bu jadvalga, mana bular nol qopdi. Uzr, chiqsa yo'qmi? Endi bu jadvalga biz qo'shimcha qo'shadigan bo'lsak, masalan, endi bizda keyingi tagimiz cospan bilan rospan deganlar bor. Bularni tak uchib turamiz. Endi hozircha kerak emas bizga. Teycham temali yozaveramiz. Arda ichidagi tilini o'chiramiz. Hammasini o'chiraylik. Mana. Endi tr yozamiz. Ichiga tilni ochamiz. Dediğine style veriyoruz. Background color'ı background color'ı red basın. Yani şuna kay. Save kılalımız. Table this'ini 100% veriyoruz. Kelp ettin. Border 2 border'ını bırakıp koyalımız. Yeter. Mana. Tepadan ortiqcha qismini o'chirib to'laylik. O'chirib turaylik bizga. Endi kerak emas bu. Ko'rsatib o'tdim albatta. Endi biz bu TR dan yana bitta ochaylik. Nima bo'lar ekan? Natijani ko'ramiz. Mana bunda TD esa 2 ta bo'lsa faqat. Mana 2 ta TD. Saqlaymiz. Mana tepadagi biz aytgandek to'ldirib tursin deganmiz, lekin avtomatik pastda ikkitani bittasi bo'lib qolyapti. Nimaga? Nimaga bunaqa bo'lyapti? Degan savol tug'iladi. Albatta, bu tepadagi pastdagiga qarab o'zini moslaydi. Ya'ni tepada ikkita bo'lsa, tepadagi ishtasi bermagan bo'lsak, bittani avtomatik egallaydi. A buni biz to'liq egallatmoqchi bo'lsak, hozir aytib o'tganimizdek call span degan foydalanishimiz kerak. Call spanni TR ga beramiz. TR ga uzr, kompyuter qotyapti. Negadir. Call span. Call span beramiz, bunga 2 beramiz. Endi save qilamiz. Endi ko'radigan bo'lsak, ishlamadi. Nega? Taki uzur TD'ye verişimiz gereği. Min bar uzur. Araşip etmemiz. Mana endi toldırıp egelde oldu. Bunu bulayık bulaylık. Endi mana bundan mana bun 3 taksak ne olaydı? Bitti pauza kılın videonu ve cevabını oylayıp topayın. Biz ongeçe uni aytib o'tamiz, javob keyin tekshiramiz. Demak, 3 ta bo'lsa, bizda mana bunaqa. Tepadagi 2 ta yozgandik. Pastdagidan pastda 3 ta qismga bo'ldi. Tepadagi 1 ta qismni oldan, call spanni 2 yozganimizcha 2 ta qism ekan, 1 ta qism bo'sh qoldi. Buni to'ldirishimiz uchun endi biz mana buni 3 qilib qo'yishimiz kerak. Yaxshi, 4 qilaylik buni. 4 qilamiz. Mana bundan yana 1 ta qo'shib qo'yamiz. Mana save qilamiz. Yangilaymiz. Mana bizga shunaqa ko'rinishda paydo bo'ldi. Endi agar biz yana bitta TR ochadigan bo'lsak, TR bunga hech narsa bermaylik, TR ochib TD beraylik. Save qilamiz. Endi bu pastda hech narsa yo'q. Chunki avtomatik to'liq egallaydi, bunga berish emas. Pastaga qarab egallay dedik. Endi biz mana shu yerdan mana birinchidagini yo'q, yaxshi, yana bitta mana buni ko'chirib olaylik. Boshda 2 tani. Chiroyliroq effekt bermoqchiman. Save. Mana bizda mana shu 3 ta qator, 3 ta shunaqa tursin. Mana bu oxiridagisi, mana oxiridagisi. Yo'q, uzr, uni keyin tushuntiraman. Mana birinchisi mana shu 2 tani egallansin. Mana ikkinchisi mana bu yergacha to'lsin, ya'ni mana bu 2 ta, 2 ta bitta bo'lsin deyapman. Qanday qilaman? Buni hozirgidek call span bo'yicha ko'rib chiqamiz. Rangni aniqlab olaylik avval.
Pasta read again. Ha. Demek ki read. Mana bunga call span 5imiz kerak. Call span 2 ta beramiz. Keyin undan keyin keyingi ustundagi read ga ham 2 berishimiz kerak. Read class ga. Class ga o'zi style ga. Call span 2. Save. Mana bizda qanaqadir navbichni o'zgarishlar bo'lib ketdi. Bu yerda bunga call span beramiz 2. Bunga hech narsa bermaymiz. Save qilamiz. Mana o'ziga what happened? Nima bo'ldi deyishingiz mumkin. Bu yerda mana bu call span 2 oldi. O'zini 2 tani egalladi. Bu keyin oxirida 3 ta bilan qo'shilib 5 ta bo'lib ketyapti agin. 5 ta bo'lib tepadagi to'lig'i 4 ta edi. 4 tani egallayapti. Shunaqa joy ochilib qolyapti. A buning uchun mana bitta qorachani mana tablechani o'chirib tashlasak bizga ishimiz aytganimizdek bo'ladi. Demak, o'chiramiz. Saqlaymiz. Mana shunday ko'rinishda bo'ldi. Endi mana buni ham to'ldirishimiz kerak. Faqat rangini o'zgartiramiz uni. Mana bu redni green qilamiz. Call spanni 2 qilamiz. Save qilamiz. Bunda ham hozirgi holat bo'ldi. 2 ta olyap, 3 ta, 4 ta bo'lyapti, jami. Bizda bittani shunaqa o'chirsak, oddiygina qilib. Ishimiz mana shunaqa ko'rinishga kelib qoldi. Mana shunaqa turaversin. Yaxshi bo'ldi. Demak, biz ko'rib chiqdik. 2 ta mana ustunchani qatorchani birlashtirishni demak biz mana yerda 2 taga 2 ta qatorchaga mana bitta to'g'ri kelyapti. O'shani 2 ta 2 ta qatorchani, ya'ni ustunchani qo'shish uchun call spandan foydalanamiz. Endi mana bu yerda shunaqa kelyapti bizda, to'g'ri. Mana oxirdagi qora masalan o'sha 2 tani to'liq egallasin demoqchiman. Endi nima qilamiz? Endi biz mana shuni topamiz u klassiga row span bor. Row span bunga 2 beramiz. Bu height bo'yicha taqqoslaydi. Save qildikmi? TD'ga row span 2 save. Nega ishlamayapti biz? Endi biz shurda mana bu mana bunga 2 berdik. Bu xato ish. Chunki bu pastani to'ldiradi. Demak, pastda ishlasa hech narsani to'ldira olmaydi. Bir saqlayib qo'yaylik buni. Mana. Mana shu ikkinchidagi berishimiz kerak. Mana buni ham egalla degan buyruq berish uchun row span buyrug'ini bunga xato berdik biz. Tepasidagi berishimiz kerak. Mana oxirdagisiga beramiz. Save qilamiz. Endi mana biz aytgan natija bo'ldi. 2 tani egallab oldi. Mana shunday ko'rinishda ustunlarni, ya'ni qatorlarni birlashtirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, shunaqa ko'rinishda bo'ldi. Endi biz yana bitta tier ochamiz. Chiroyliroq ko'rinishga keltirib qo'yaylik. Didi. Style'ga style background color qanaqa bo'lsin, blue bo'lsin. Blue. Save. Mana endi biz buni to'ldirishimiz kerak to'liq. Demak, call spanni to'g'ri qilamiz. Mana bizda shunaqa chiroyli ko'rinishga keldi. Endi bizdan yana bitta butunlay boshqacha boshqa teglar ko'rishimiz kerak. Bularni kommentga olib qo'yaman.
Geometrik ayağımız. Ben bir yerden geometrik veriyordum çünkü az da zafsı, vide zafsı uçup korkadı. Kana geometrik element line. Comment block. Mana like video pauza qilib ko'rib olishingiz mumkin. Endi biz davom etamiz. Bitta tayyorlovchamiz. İçeriden TD'den 3'te birleştirmek üzere TD'den 3'te açalımız TD'den 3'te açtık Endi Ya zor 4'te olsun şu Bizde 4'te Bu Default Bu left center and right. Şuna cadalımız hasıl oldu. Ya vizya şuna traylik. 50 60 mayıs kayalik. Save. Mana. Biz de şuna konuştu buldu. Endi. Keyin bunu heightini 100 yok 50 qil 60 qilaylik 60 piksel olsun endi saqlaymiz biz nima qilmoqchimiz mana bu default shuna holatda bo'lsin mana left uzr left emas bu top bo'lish kerak xato ketdi top Center ve bottom basın. Endi, endi çundram. Endi default şuna kuvvet halat dursun. Top bu gendi, yani tepeye çıksın. Center bu gendi, ortada dursun. Ortada dursun ve bottom bu gendi, pasta dursun. Fakat hazır x boyunca tekşirelik. Yani x oku boyunca. Yani bunu çap tarafı yapıştırıp koymak için. Nakleme. Bunu diğerge Aligin. Aligin'in hassas var. Aligin kılığımız özür, TD'ye verişimiz gerek onu. Aligin default oskarlıkta durursun bu. Şuna takımayız bunge. Bana bunge Aligin left veramız. Bunge ise Aligin center. Bunge ise Aligin right veramiz. Save qilamiz. Natijani ko'ramiz. Mana. Default topda o'z holida turib qoldi, bu yerga yopishib qoldi. Center o'rtada turdi. Right bersak, o'ng taraf yopishib qoldi. Mana shunaqa ko'rinishda ishlatamiz ekan. Endi buni Aliginni bu Aligin degan xossasi bor. Buni qanday ishlatishni ko'ramiz. Bu Aligin hammasiga buni qo'yib chiqamiz. Endi buni xossalar sal boshqacha bo'ladi. Bunda bizda mana top bo'lsa, o'sha jadvalni tepasiga olib chiqib qo'yasiz. Shuning uchun top degan vositasini foydalanamiz. Keyin center deganmiz, endi bunda middle, ya'ni o'rtada degan vositasi bor, shuni foydalanamiz. A bunda esa bottom. Save qilamiz. Mana default o'zgarmadi, topda tepaga chiqdi. Bu yaxshi ko'rinish uchun height'ni oshib qo'yaylik biz. Heet 100 bo'lsin. Shunda yaxshiroq ko'rinadi. Mana endi top tepada turibdi, center, ya'ni middle o'rtada turibdi, bottom pastda turibdi. Mana shunaqa ko'rinishda jadval yasashimiz mumkin. Uni qo'shimcha imkoniyatlar qo'shib, row span, column spanlar qo'shib, bemol istalgancha dizayn berib, chiroyli holatga keltirishingiz mumkin. Bugun ko'rib chiqqan teglamiz deyarli hammasini ko'rib chiqdik. Endi hammasini ko'rib chiqdimiz. Vazifa. Vazifa. Birinchisi, mana shunaqa ko'rinishda yasashimiz kerak bo'ladi. Buni qanday qilamiz? Yo'nalish qanaqa bo'ladi? Mana biz birinchi eng ko'pini sanab chiqamiz. Aytdim, tepadagi pastga qarab o'zini moslaydi. Ya'ni bunda 1 2 3 4 5 6 ta bor ekan. Demak, 6 taga moslab, shuna qilib ketishimiz kerak. Yasab ketsak bo'ladi. Goldspan, Rowspan o'z vaqtida to'g'ri ishlatishimiz kerak bo'ladi.
Keyingi dars qilamiz. Mana shunaqa jadvalni yasashimiz kerak. Buni ham hozir ko'rib o'tdik. Qanaqa yo'nalishni ko'rib o'tdik albatta. Bu vazifani qayerdan topaman desangiz, ular Telegram guruhimizda ko'rib, o'zingiz bilmaysizni tekshirib ko'rishingiz mumkin. Bugungi table mavzumiz shu joyda tugaydi. Hammaga rahmat. Sog' salomat bo'ling.